Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bitta akamiz bizga reklama bo'yicha telefon qiluvdilar. Ukajon, uyimda qo'ylarim bor, sotishim kerak. Narsa bo'lsa kelsang, optim, bozordan ham sal arzonroq qilib kelishtirib qilib beraman dedilar akam. Narsa bo'lsa o'sha akani uyiga kelibmiz. Birinchi kirib ketish yo'lini biratola videoga olib ketaylik. Mana bu taraf 16 etajga domlar, ko'rib turibsizlar. Betonka mana bu. Bu tarafimiz perivaldan tushib kelish yo'limiz. Samarqanddan kirib kelish bilasizlar, bu taraf Toshkentdan kirib kelish, mana betonga katta mashinalar o'tayapti, ko'raverasizlar. Orientir 16 etajga domlar City. Nasi bo'lsa mana shu tarafdan ichkariga 500 yoki 700 metr nasi bo'lsa kirasizlar, akani uyi shu tarafda. Yana ham hozir borib akadan intervyu olishga va qo'ylarni videoga berishga harakat qilamiz. Xudo xolisa Xoroson mahallasiga keldi. Sizlarga ana shu qo'ylarni mana bu molimizni video obzorini qilib berishga. Molimiz sotiladi. Bu aka nechinchi tug'ushi edi? Aka 5-chi tug'ushi. Bu 5-chi tug'ushi. Molimiz yaqindan olamiz. Mol 5-chi tug'ushi, mana bu bolasi. Mana o'zlaring ko'rasizlar, akam yeb ichishidan boshqa narsalardan hech qanaqasi narsasidan muammosi yo'q debdilar. Faqat akalar o'zi qo'y bilan shug'ullanar ekan, shuning uchun molga qarashga vaqtimiz yo'q dedilar. Molni o'zlaring ham bir ko'rib o'tinglar. Molimiz hozirroqqina iti sal kamroq boqish kerak, boqishga tashlaydigan molimiz. Akam aytganlaridek, yeb ichishidan muammo yo'q, aka yeb ichishidan. Yeb ichishidan muammo yo'q. Nechinchi tug'ushi dedingiz? Mana bu bolasi 5-chi. Bu bolasi 5-chisi. Aha, necha litr suti bor nasib bo'lsa? 9 litr, 10 litr suti bor. 9 litr, 10 litr ertaga kecha nasib bo'lsa. Aha, tushunarli. Kimga qiziq bo'lsa, aka nomerlarni qoldiramiz. Akalar telefon qilaverasizlar bemalol. Xo'p, akamda yana qo'ylari bor. Nasib bo'lsa, ana endi qo'ylarini ham ko'rsatamiz. Hozir endi buni buzoqchasini ham ko'rsatib o'tamiz. Boyagi sigirimizni bu bolachasi, aka bu urg'ochisi. Bu urg'ochi. Ko'ringlar. Xo'p, nima qilamiz? Narxini kim aytadi buni? Akangizmi? Bo'ldi, akalar akam kelsinlar, xudo xolisa o'z narxlarini bilib aytaveramiz. Xo'p, hurmatli obunachilarimiz, boyagi moldi mana bu bolachasi. Ana ko'rib o'tasizlar. Urg'ochi bu. Necha oylik bo'ldi, aka taxminan? 2 oylik, 2 oylik bo'lgan. Xudo xolisa inasidan ham, bolasidan ham yeb ichishlaridan muammosi yo'q debdilar akam. O'z narxlarini bilib sizlarga aytaveramiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli kanalimiz a'zolari va bizni kuzatib boradiganlar. Nasib bo'lsa bugun qo'y qo'zilardan nasib bo'lsa sizlarga video qilib berishga harakat qilamiz. Bir 140 ta bor aka bu yerda. 140, 150 ta bor, ha? 150 ta. 140 ta, 150 ta bor. Qo'chqorlar barisi, bir 10 tagina savol o'chasi bor. Qo'y qilaman degan akalarga ham nasib bo'lsa savollardan ham qilib berishga harakat qilamiz. Akam bizga yordam beradilar. Akajon, bitta salomlashib olasiz obunachilarimiz bilan. Aka, ismingiz? Ismim Jahongir. Jahongir akam, Jahongir akam bilan keldik. Nasib bo'lsa akalar, bularda necha ota qo'yimiz bor dedingiz? Ikki ota qo'y bor akam. Xo'p, akamda ikki ota qo'ylari bor. Nasib bo'lsa mana shulardan hali partiya-partiya qilib beramiz. Bemalol, bexijolat kelaversin debdilar. Endi aka bilan o'zimiz video qilmaymiz, faqat mana shular biz qiziq narsalar qo'ylarni qilib beramiz nasib bo'lsa. Manzilimiz Xoroson, kim degan uyda aka? Baxtiyor Xo'ja. Xo'p, Baxtiyor Xo'jakani uyiga nasib bo'lsa mehmonga keldik. Mana shunaqa qo'y qo'ziladi, sizlarga narx-navosidan chiqarib berishga harakat qilamiz. Akajon, bular qaysinga, qachonga bular? Dumbalari ham katta-kattagina ekan. Qumda Amangeldining eng oldi gaba qo'zilar aka bular. Amangeldining eng gaba qo'zilar, ha? Hozir bu yerda boy aytganimizdek 140 ta bor. 140 ta qo'chqori, 10 ta savlog'i. 10 ta savlog'i ham bor. Aha. Xudo xolisa akajon, bularga yana keladigan partiyada yana bor. Yana bor. Bu tugab qolsa yana olaman deganlarga yana olib chiqib beramiz. Yana olib chiqib berasiz. Xudo xolisa yeb ichishidan, boshqa narsasidan muammosi yo'q. Hisori qo'yiladi deysiz. Bularni nima qilamiz aka? Donoviga sotamizmi, optimiga sotamizmi, nima qilamiz? Optim so'raganlarga optim, dono bo'lsa dono, farq yo'q. Dono so'raganlarga dono, optim so'raganlarga optim. Akalar ko'ringlar. Standart bir xil. Katta kichigi yo'q. Katta kichigi yo'q, bir xil qo'ylarimiz. Kashdan hisori. Kashdan hisori qo'ylarimiz.
Ana, kimga qiziq bo'lsa akalar, adresi yana bir bor eslatib o'tamiz. Bu tarafimiz City, Betonka, mana shu tog'larning orqasi, qir darqasi Betonka, bu taraf Samarqand, bu taraf Toshkentdan kelish, 16 tashga City domlar. Jizzaxga kirganingizda, Pirvolda 16 tashga domlar eng silagani va orientir deymiz-ku, ana shu yerga kelib aka nomerlarini qoldiramiz. Bitta telefon qilib, ukajon, men boribman desalar, aka mana shu yerdan 2 minutda oldingizga yetib boradi, nasib bo'lsa. Akajon, narxlarni nima qilamiz buni? Narxlarni kelishtirib beramiz. Aha. Dehqonchilik. Hammabob, ommabob qilib beramiz. Aha, nima qilamiz? Narxlarni qanchadan qanchagacha aytamiz bularni? Bir joyga 18 dan deyapmiz. Bir joyda hammasini bir joyda o'qitayotgan odamga 18. 18 dan. Endi aka qarang, bu yerda 150 ta qo'y bor. Endi balkim odamlarning puli qancha bor, qancha kam bilmayman. Bir xillar bo'lishi mumkin. Aka 50 tasini olaman. 50 tasini shu 1.800.000 dan kelishtirib berasizmi deganlar bo'lib qolsa-chi? Tanlab olishga 100 ming so'm ziyod. Xohlagan tanlab olasiz. O'sha bozor sistema. Tanlab olishga dona-dona olaman desa, tanlab oladi 100 ming so'mingiz 18 plus ketaveradi. 18 plusga 100 ming, 1.800.000 ga nasib bo'lsa ustiga 100 ming qo'shiladi akalar. Akajon, mobodo 10 ta olaman, 15 ta olaman deganlargacha bo'laradimi unda ham? Beramiz. Undaqasiga ham bo'laradi nasib bo'lsa. Ana qo'ylarimiz hammasi sog'lom, nasib bo'lsa kelaverasiz ichida tanlab olishga ham imkon bor debdilar akam, bemalol tanlab ham olsalar ham bo'ladi nasib bo'lsa. Aytib o'tganimiz manzilni tushuntiramiz, past akalarning nomerini qoldiramiz. Nomeringizni bitta aytib berasiz aka. 95 555 553 0203 0203 nomerlariga bemalol telefon qilaverasizlar. Pastda yana ishlab turadi aka. Pastda yana bitta nomer bo'lsa yana bitta aytib qo'ying. 88 009 22 57 nomerlarga aloqaga chiqinglar. Balki musofirda ko'rayotgan aka-ukalarimiz bo'lsa, Telegramdan yozsalar ham akam bemalol bexijolat javob beraveradilar. Dastavka o'zaring kelasizlar, nasib bo'lsa ko'rib, ayig'ini olib ketaverasizlar nasib bo'lsa. Aka nomerlarni pastda qoldirdik. Manzilimiz Xoroson, 16 etajli domla City, ya'ni Jizzax Pirvaldagi 16 etajli domla. Biz aka qayerdan telefon qoldirdingiz? Surxondaryodan telefon qoldirdingizmi? Surxondaryo, Qashqadaryodan ham akamga telefon qilib olib ketishibdi ekan. Shoshilinglar, kam qoldi akalar. Lekin yana partiya keladi, yana 150 ta 200 ta bir kelayotgan partiya bor. Nasib bo'lsa undan ham sizlarga bitta-bitta video qilib berishga harakat qilamiz.